assalomu alaykum sizlar bilan yana man islomjondan bugungi mavzuyimiz nasriddin afandi haqida bo'lib o'tadi afandi turkiy xalqlar og'zaki ijodidagi obraz ismi xoja nasriddin u o'zbeklarda afandi turklarda xo'ja nasriddin qozoqlarda xo'janosi ozarbayjonliklarda mulla nasriddindir afandi barcha latifalarda mard to'g'ri so'z haqiqatgo'y adolatni rug'lovchi kambag'al beva bechoralarning himoyachisi shuningdek shaxs va jamiyat kamchiliklarini ustidan kuluvchi xalq qahramoni sifatida gabdalangan u ba'zi adolatsiz amaldorlar qozilarning so'zi so'zi bilan ishi mos kelmaydigan ruhoniylarning kirdikorlarini fosh etgan ularga bo'lgan munosabatlari yengil mutoyiba yoki achchiq hajm orqali ixcham bir obrazli tarzda ifodalagan afandi haqidagi xalq ijodi bo'lmish latifalar to'plami holda bir necha bor nashil etilgan afandi yozuvchi va san'atkorlar ijodidan munosib o'rin olgan nasriddinning yoshlik dramasi nasriddin xojanta nasriddin buxoroda hoja nasriddin sarguzashtlari hoja nasriddinning o'n ikki qabri afandining besh xodini filmi filmlari hoja nasriddin operatsiyasi nasriddin afandi musiqali komediyasi shuningdek tasviriy san'at haykaltorochlik asarlari yaratilgan buxoroning tarixiy markazida mashhur labu houz maydonida noyob yodgorlik bor u qadimgi memorchilikning betakror durdonalari orasida yorug'lik uchquniga o'xshaydi bu afsonaviy qahramon afandi haykalidir. aqlli shoh va hazilkash hiyla nayranglarni ayyorona ishlatib insonlarning yomon illatlariga qarshi kurashgan ushbu sharqona qahramon to'g'risida ko'pchilik afsonalarda ladifa va masallarni o'qigan bo'lishi mumkin xalq donishmandi hazil mu toibaga usta so'zga boy ibratlarni mohirada qo'llanadigan notiq xo'ja nasriddinni shunday tasvirlashimiz mumkin o'zining hazillarida u ochko'z hukmdorlar boylar va qozlarning illatlari ustidan kulgan ikki yuzlamachilik va qo'rqoqlik poraxo'lik va sudxo'rlik qiluvchilar ustidan mazax qilgan insoniyatning yomonliklari ustidan kulib hattoki eng qiyin vaziyatlardan ham chiqib ketishga u o'ziga xos soddaligi va quvnoqligi sabab xalqqa yaqin bo'lishga harakat qilgan bizning mamlakatimizda bu ayyor chol milliy qahramon sifatida hurmatga sazovordir uning tasviri nega buxoro bilan bog'liq deb so'rashingiz mumkin mamlakatimiz aholisi uchun bu quvnoqlik nishonasi sovet yozuvchisi leoned solovev tomonidan kashf etilgan u xoja nasriddinning sarguzashtlari haqida ikkita roman yozgan maftun bo'lgan shahzoda va tinchlik buzg'unchisi ikkinchi <günç> asarda qahramon xo'ja nasriddin buxoroga sayohatga kelib buxoro amri hovlisiga kirishga muvaffaq bo'ladi roman asosida bir ming to'qqiz yuz qirq ikkinchi yilda film suratga olindi shunday qilib bu qahramon buxoroda paydo bo'ldi va bu hatto milliy ramzga aylanishiga sabab bo'ldi bir ming to'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi yilda buxoroda ushbu afsonaviy qahramon haykali o'rnatildi va har yili bahorda buxoroda xoja nasriddin sharafiga atabb hazal mutoyiba festivali o'tkaziladi bugungi kunda yodgorlik atrofi doimo gavjum ayniqsa bolalar uni juda yaxshi ko'rishadi buxoroda bir e'tiqod bor agar siz bolani afanda eshakga undirsangiz, uning hayoti quvonch ijobiy his tuyg'ular dengiziga to'ladi Haqiqatan agar siz nasriddin afanda haykalga yaqinlashsangiz uning bejirim ayyorona tabassumiga qarab ijobiy kuch va iliqlikni sezasiz va kuningiz yaxshi o'tganini sezmay qolasiz